Akfa universitetining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda nafaqat yurtimizda faoliyat yuritayotgan tibbiyot sohasi mutaxassislari, professor-o'qituvchilar, talabalar, ota-onalar, balki dunyoning nufuzli oliy ta'lim muassasalari olimlari ishtirok etdi. Tafsilotlar Olima Hamroyeva lavhasida. Prezidentimizning 2017-yil 29-dekabrdagi xususiy tibbiyot tashkilotlarini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha shart-sharoitlarni yaratish to'g'risidagi qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 15-fevraldagi Akfa universitetini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga muvofiq universitet ilk o'quv yilidanoq 200 dan ortiq talabani o'qishga qabul qildi. Ulardan 100 nafari grant asosida, 100 nafari to'lov shartnoma va qo'shimcha 20 nafari shartli asosda talabalikka qabul qilindi. Bu yilda o'zida 50-dan oshiq Janubiy Koreyadan abituriyentlar bizning universitetimizga qiziqish bildirishgan. Ulardan 18 nafari imtihonlardan o'tib, shu yilda o'zida qabul qilingan. Biz ta'limni eksport qilishni boshladik. Darsliklar ingliz tilida olib boriladi. Dunyoning eng nufuzli universitetlar professorlari Akfa universiteti talabalari uchun ma'ruzalar o'tishadi. Garvard tibbiyot o'quv muassasasi Akfa universitetining o'quv jarayonlarini takomillashtirishga hissa qo'shishni rejalashtirgan. Barcha yo'nalishlarda Akfa universitetida sifatli ta'lim uchun yordam berishga tayyormiz. O'zbekiston tibbiyotining yuksalishiga ko'maklashish umididamiz. Kelgusida shuningdek Akfa universiteti hamda Garvard tibbiyot maktabi o'rtasida hamkorlik dasturi yo'lga qo'yilishi ko'zda tutilgan. Bu boradagi amaliy ishlarning natijasi sifatida Akfa universiteti bitiruvchilari uchun Garvard tibbiyot maktabida magistratura dasturi bo'yicha o'qishni davom ettirish uchun sharoitlar yaratiladi.